Samyuman sog'ligingiz uchun zararlimi? Assalomu alaykum. Ko'pchilik omrachilarimizdan kelib tushayotgan savollardan biri, samyuman sog'ligim uchun zararsizmi? Ushbu video orqali bunga oydinlik kiritib olamiz. Internet tarmoqlarida reklama qilinayotgan ushbu dori zararli va sog'ligingiz uchun juda ham xavfli hisoblanadi. Chunki oddiy va xavfsiz mahsulot hech qachon bir oy davomida sizga 10 kilodan 15 kilogacha vazn bermaydi. Malayziya Sog'liqni saqlash vazirligining xabariga ko'ra, samyuman tarkibida deksametazon gormoni mavjud va uning retseptidagi hech qanday tabiiy mahsulotlar mavjud emas. Qisqa qilib tushuntiradigan bo'lsam, samyuman ichishni boshlaganingizdan so'ng uning tarkibidagi gormon sizni tanangizga 10 litrdan 15 litrgacha suvni ushlab qoladi. Siz esa vazn oldim deb o'ylaysiz. Buyragingiz ishdan chiqadi. Samyuvanni ichib tugatganingizdan so'ng esa sizda yig'ilgan suvlarning barchasi chiqib ketadi va siz o'z eski holatingizga qaytib qolasiz. Agar undan ham ozib ketmasangiz, chunki bunday holatlar ham kuzatilgan. Xulosa qiladigan bo'lsak, internetda reklama qilinadigan har qanday arzon mahsulotlarga uchib, o'zingizni sog'ligingizga jiddiy zarar keltirib qo'ymang. Agar vazn olish uchun samarali va zararsiz nimadir iste'mol qilishingiz kerak bo'lsa, albatta Gainer sport oziqasini ichishingizni tavsiya qilaman. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni va ushbu videoni maksimum boshqalarga tarqatishda ko'maklashing. O'zingiz va o'zgalar sog'ligiga befarq bo'lmang.